2019 yil O'zbekistonda yalpi ichki mahsulot 5.5% ga o'sdi. Agar dollarda hisoblasak, yalpi ichki mahsulot O'zbekistonda o'tgan yili 58 milliard dollardan oshibdi. Bu haqida o'tgan hafta Iqtisodiyot va Sanoat vazirligi xabar tarqatdi. Vazirlikka ko'ra, u aholi jon boshiga 1741 dollarni tashkil etadi va bu undan avvalgi yilgiga qaraganda 13.5% ga o'sgan. Xalqaro ekspertlarga ko'ra, O'zbekistonda bu ko'rsatkich o'sishda davom etadi. Hamma yoqda ijobiy raqamlar. Lekin siz buni sezdingizmi? Yalpi ichki mahsulotning o'sishi sizning turmushingizni farovonroq qildimi? Avvalo, yalpi ichki mahsulot o'zi nima degan savolga qarasak, u dunyodagi barcha statistikalarning qiroli. Iqtisod yuragining urushini hisoblaydigan andaza. Uni hatto 20-asrning eng zo'r kashfiyotlaridan biri deb atashgan. Xo'sh, u nimani o'lchaydi? Yalpi ichki mahsulot bir yil davomida bir davlat chegaralari ichida ishlab chiqarilgan mahsulot va ko'rsatilgan xizmatlarni hisoblaydi. Bu yakuniy qiymat qanchalar yuqori bo'lsa, mamlakat shunchalar iqtisodiy taraqqiy topgan, qudratli va farovon deb ko'riladi. Hukumatlar unga juda bog'lanib qolishgan. U sal tushsa vahima ko'tariladi. Yo u ketma-ket 2 chorak davomida muntazam tushsa, davlat iqtisodi retsessiya, ya'ni pastga sho'ng'idi deb ba'zida hukumatlar keyingi saylovda yutqazishlariga sabab bo'ladi. Ammo yalpi ichki mahsulot o'ta materialistik tushuncha. Uning yagona maqsadi yuqori darajali iqtisodiy ko'rsatkichga erishish. Lekin bu o'sish aslida odamlarning turmush darajasini oshiryaptimi? Bu boshqa masala. Oxirgi yillarda dunyoda yalpi ichki mahsulot bo'yicha birinchi o'rinda turadigan Amerika Qo'shma Shtatlarida bu shubha ostiga olina boshlangan. Ko'plab tahlilchilarga ko'ra, ha, iqtisod rivojlanyapti, lekin oddiy amerikaliklar aksincha qashshoqlashib boryapti. Mamlakatdagi boylik aholi o'rtasida adolatsiz ulashiladi. Tenglik darajasi yomonlashgandan yomonlashyapti. Yana bir g'alati joyi shuki, agar qayerdadir to'fon yo toshqin yuz bersa, hukumatlar qayta qurishga millionlab pul sarflaydi va bu xarajat yalpi ichki mahsulotni ko'taradi. Lekin odamlar uyidan, ishidan, hayotidan ayrilgani hisoblanmaydi. 1958 yilda Badavlat jamiyat kitobini chop qilgan Jon Kenneth Galbraith yozgandi. Tengsizlik odamlarni xavotirga solmay qo'ydi. Hukumatlar qancha ko'p miqdorda osh qilsang, hammaga ko'proq osh yetadi deb o'ylagandi, ammo bunday bo'lmadi. Hozirda AQShda 10% aholi mamlakatdagi 75% boylikni nazorat qiladi. O'zbekistonda bu hali hisoblanmagan. Iqtisodiy ekspertlar o'zgarayotgan dunyoga mos tabiiy zaxiralarni asraydigan, inson farovonligi va tengsizlikni yo'q qilishni maqsad qilgan yangicha usulni o'ylab topishni taklif qilishmoqda. Chunki yalpi ichki mahsulot toza havo, sog'lik, umr ko'rish muddati, jinslar tengligi, imkoniyat, ta'lim va boshqa ko'plab jihatlarni o'lchamaydi. Iqtisod bo'yicha Nobel mukofoti sovrindori Jozef Stiglitz ogohlantirishicha, dunyo liderlari yalpi ichki mahsulotga mubtaloliklarini to'xtatishmas ekan, iqlim tahdidi va moliyaviy tengsizlikka qarshi kurashish hamda demokratiyaning tanazzulini to'xtatish juda qiyin bo'ladi. Buni rivojlangan davlatlardagi siyosiy namoyishlarda ko'ryapmiz. Iqtisodiy norozilikdan foydalanib qolayotgan demagoglar kuchayishida. Yong'inlar avjiga chiqayotgan, toshqinlar va qurg'oqchilik tobora ko'p yuz berayotgan tabiatimizda ko'ryapmiz, deydi u. Xo'sh, qanday muqobil yo'llar bor? 1970 yillarda Butan qirolligi yalpi ichki mahsulot andazasidan voz kechib, yalpi milliy baxtni o'lchay boshlagan. U nafaqat ruhiy osoyishtalik, balki uyingizdagi televizorlar sonidan tortib, vaqtni qanday unumli o'tkazishingizni o'lchaydi. U yalpi ichki mahsulotga muqobil deb ko'rilgan ilk tizim bo'lgandi.
Birlashgan Millatlar Tashkilotining Inson taraqqiyoti indeksi asosan imkoniyatlar qanchalar teng ekanini o'lchaydi. U jon boshiga yalpi ichki mahsulot qancha ekani va jon boshiga ta'limga qancha xarajat qilinayotganini qo'shib hisoblaydi. Chunki ta'limni inson rivoji uchun muhim faktor deb ko'radi. AQShning o'zidagi qator shtatlarda asl taraqqiyot ko'rsatkichi o'lchanib kelmoqda. U yalpi ichki mahsulot faktorlariga qo'shimcha holda jinoyat ko'lami va azon kengayishi qanchaga tushayotgani va hatto ishga borib kelish uchun yo'lda qancha vaqt sarflashingizni ham o'lchaydi. 2014-yilda tatbiq qilingan yaxshiroq hayot indeksi 11 ta faktorni nazarda tutar ekan. Uy-joy, daromad, ish, mahalla, ta'lim, tabiat, fuqaroviy faollik, sog'lik, hayotdan mamnunlik, xavfsizlik hamda ish va hayot o'rtasidagi muvozanatning bari taroziga tortiladi. Qizig'i, har bir davlat o'zidagi qadriyatlarga moslab, bir faktorni ikkinchisidan yuqori qo'yishi mumkin. Tanqidchilarga ko'ra, hamma narsani ham o'lchab bo'lmaydi. Masalan, xavfni bashorat qilish qiyin. Shunday ekan, pulni o'lchash osonroq. Lekin yalpi ichki mahsulotga muqobil yuqoridagi kabi usullar qo'llanganda AQSh va Xitoy yetakchi o'rinlardan urib tushirilib, Finlyandiya, Norvegiya va hatto Kosta-Rika kabi davlatlar birinchi o'ringa chiqishiga guvoh bo'lasiz. Chunki eng boy mamlakat bo'lish eng farovon turmushni anglatmasligini aftidan ular tushunib yetishgan. O'zbekiston ham islohotlar davrida o'z iqtisodiy ko'rsatkichlari bilan xalqaro indekslarda yaxshi ta'surot qoldirish va ayni damda o'z aholisi ichidagi tenglikni ta'minlashdek nozik muvozanatni ushlashi kerak bo'ladi. Ammo chamasi yalpi ichki mahsulot me'yori bunda yordam berishi amr mahol.